Ba'zi birlar hozir kunda da'vo qilayotgan ekan. Hojat chiqqan joyni o'zini yuvish shart emas u. Qog'oz bilan yaxshilab tozalab tashlasa bo'laveradi. Yoki kesak bilan yoki yer jinsidan bo'lgan narsa bilan tozalab artilsa, shuni o'zi kifoya qiladi. Yuvish shart emas deyishayotgan ekan. Ularning gapida jon bor. Agar sharti shuki, chiqqan najosat chiqqan joyini o'zidagina tozalansa, chiqqan joyidan boshqa joyga yo'yiladigan bo'lsa, ya'ni mahraj deyiladi chiqqan joyni. Chiqqan joyini ko'zidan boshqa joyga yo'yilgan bo'lsa va yo'lishi kaftning yuzidagi joyini egallasa, yuvish vojib bo'ladi. Uni latta bilan artib ham tozalab nihoyasiga yetkazib bo'lmaydi. Kesak bilan ham, tosh bilan ham, qog'oz bilan ham artib bo'ldi tamom, yuvmasa ham bo'laveradi deb aytib bo'lmaydi. Balki yuvish vojib bo'ladi. Agar o'sha joyni yuvmasdan turib, qog'ozni o'zi bilan tozalab, boshqa tahoratlarni olib, namoz o'qib yuboradigan bo'lsa, namozimiz namoz bo'lmaydi. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda "A'udhu billahi minash shaytonir rojim va thiyabaka fatahhir" degan, libosingni poklagin degan. Ulamolar ushbu oyati karimaning tafsirida aytadilarki, Alloh taolo libosingni pokla deyapti. Libosingni. Bu nimaga dalolat qiladi? Namoz o'qiyotgan insonning libosi pok bo'lish kerak ekan. To'g'rimi? Pok bo'lish kerak. Libosi pok bo'lgandan keyin badan ham pok bo'lish kerakmi? Uni talab qiladi. Joy ham pok bo'lish kerakmi? Uni ham talab qiladi. Aks holda namoz bo'lmaydi. Libosingiz pok, lekin badaningizga haligi katta hojat yo'yilib ketgan. Tepib ketdi. Suv bilan yuvingiz kelmadi. Yuvmadingizda kesakni o'zi bilan tozalab qo'yib namoz o'qiyaverdingiz, namozingiz namoz bo'lmaydi. Boshqatdan tahorat qilib, o'sha joyni yuvib namoz o'qishga to'g'ri keladi.